Toshkent shahar Mirzo-Ulug'bek tumanida yangi O'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida yoshlar festivali tashkil etildi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. 30 iyun yoshlar kuni munosabati bilan poytaxtimizning Mirzo-Ulug'bek tumanidagi Lokomotiv bog'ida tashkil etilgan bayram shodiyonasi 500 dan ortiq yoshlarni o'z bag'riga chorladi. Tadbir doirasida eng faol yoshlar yetakchilari, mahalla yoshlari o'rtasida o'tkazilgan 5 tashabbus olimpiadasining g'olib va sovrindorlari munosib taqdirlandi. Mana bugun Mirzo-Ulug'bek tumani Lokomotiv bog'ida yoshlar festivali o'tkazilmoqda. Bu festivaldan ko'zlangan maqsad shuki, yoshlarni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish. Ularda bir maqsad yurishini oldini olish. Davlatimiz rahbari serektorga bergan topshiriqlarga asosan yoshlar bandligini ta'minlash maqsadida o'tkazilyapti. Bugungi festival davomida yoshlarga konsert dasturlari, sirdamiz yulduzlarining chiqishi tashkil qilinmoqda hamda orkestrlar taklif qilingan. Harbiylarning vatanga bo'lgan mehru muhabbati aks etgan go'zal namoyishlari. Bir-biridan chiroyli raqs, kuy va qo'shiqlar kechaga haqiqiy ko'tarinkilik olib kirdi. Yoshlar sevgan san'atkorlar tomonidan taqdim etilgan sahna ko'rinishlari esa katta-yu kichik qalbiga yanada yuqori kayfiyat, bayramona ruh ulashdi.